самолет қондырын берге болуан. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam, men bilan birga Islombek, hamma narkoman narkoman deydi, hozir intervyu davomida bilib olamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Anchadan beri tanishmanu, mana birinchi marta ko'rishib turibmiz. Xudo xolasa, ko'rishdik, kayfiyatlar. Xudo shukr, rahmat, yaxshi. Endi birinchi o'z tanishtiring. Ismim Sharifiz, qayerdansiz? Ismim Islombek Murodov, Navoiy viloyati, Qiziltepa tumanidan. Oilada necha kishisizlar? Oilada bir o'g'ilman, singlim bor, singlim turmushga berganman. Nima siz hamma narkoman deydi? Endi ba'zilar dilni og'ritganim uchun, ba'zilarga boshqa bir narsa, bilmayman, nimasi aniq sabab bilmayman, ko'pchiliklar bilishi bo'yicha ko'zim tayoq qoragan, qorayib yuradi. Shu uchun endi bu tug'ma yoki astmadan bo'lishi mumkin, bronxit astmadan. Qanday sizda astma kasalligi bormi? Asma kasal, shu doim o'zim bilan dorim olaman, tobi qisib qolgan vaqtda yordam berish uchun. Moskva shahrida Rahmonov aviakassasi ish faoliyatini boshlaganiga bir necha oylar bo'ldi. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar. Stansiya metro Chistaya prudida joylashgan aviakassamiz metroning yonida sizlarga Moskva shahrini sentridan metroni yonida, mana shu metrodan shuna chiqasizlar. 10-15 qadam birga borib ko'rsatamiz. Qani ketdik do'stlar. Mana shu yerdan shunday chiqib, chap tarafga yurib, pechoxodni perexodga o'tasizlar. Bu aviakassa do'stlar, franshiza bo'yicha ochilgan. Hozir ichkariga kirib ko'ramiz. Rahmonov aviakassa. Ketdik biz. Do'stlar, aviakassamiz shu yerda joylashgan. Mana metrodan buqoyni 3 minut yo'q 2 minut. Anchadan beri og'risizmi? 2014-dan. Endi общем, endi hammani qiziqtiradigan savollar, YouTube ga qiziqish qanday bo'lgan, qanday kirib kelgansiz? Mashlar haqida ko'p. YouTube ga, to'g'risi men YouTube ga bo'lishga qiziqish unchalik darajada bo'lmagan. YouTube dan oldin men azartni igralarga qiziqqanman. Kasal bo'lganman azartni igralarni. I qanaqa masala? Mana bu Vulkan, shunga o'xshagan igralarni kasal juda ham nima deydilar? Men berilib ketganman shu igralarga. Bu pulga bo'yna. Pul. Qancha pul yutgansiz? Endi 3-4 oylikda yutqazib qo'yganman. Hozir aytingki, bo'lsa uydagilar ko'rayotgan bo'lsa. O'sha vaqt shu uchun pul jo'natmagan ekaning deb so'kinganlar. Endi bu o'yingdan qanday chiqib ketdingizmi o'zi? YouTube mani hayotimni o'zgartirdi. Mani boshqa odam qilib qo'ydi. Mani dunyo qarashimni o'zgartirdi, mani hamma narsamni YouTube o'zgartirdi. Blogerlik mani o'zgartirib tashladi. Masalan, to'g'ri ochish aytaman, yashirmayman. Ichkilik tashladim. Endi jah tashlamadim emas, oldingidan ko'ra ichkilik tashladim. O'sha azartni igralarga hozir umuman basharasiga qaram kelmay. Shu lahatronligini tushundingiz? Nu, lahatronligini o'sha uyniki odam tushunadi. Lekin magnitda odamni o'ziga tortaveradi-ku. O'sha vaqtlar Jamshid 24 TV, unga o'zim savet qilganman, 24 TV ga o'zim savet qilganman. Blogerlik qiyin deb. Nu, mana shundan yaxshi daromad ko'rsa bo'lardi. Xohlasang mana bu mana bu igra o'ynayman, xohlasang bu igra o'ynay yoki blogerlik qil deganman. Jamshid u YouTube'da emas ekan ketib qoldi. Nu, baribir men o'zim she'rlar, she'r o'qishni yoqtirardim-da. Hozir Instagramga yuqib turaman, yoqib qo'ygan vaqt. Jamshid kanaliga yuklab boraman. Islom o'zing qilgan, o'zing ochgan deb gapiraverardi Jamshid 24 soat. Jamshidayev. Bir joydamiz o'rtog'imiz edi. Aytirdi, oxiri keyin Odnoklassnikka prome efir qilaveradim. Keyin Odnoklassnikdan YouTubega prome efir qilishga o'tdim. Prome efir qilaverdim. Bilasiz, avtorsga o'shoqlar bitta avtorsga yoki bitta jalba kelayotgan bo'lsa, prome efir deb qo'yadim. 3 oy endi men nima deydilar, prome efir qilib yurganman, qilib yurganmanda 3 oy
Endi promoferin yopiq deb turibdi da, kirsam YouTube tushunmayman. Promoferim yopiq. Obunachilarim bilan endi o'zimni katta bir 1000 ta obunachim bu. Ular bilan qayta razgovor qilishim kerak. Sog'inaman ularni, ulamanga telefon qilibdi. Promofer qilmaysanmi? Hech bo'lmasa video qo'y, nima gaplar, nima so'zlar. Qayta o'sha biz semya bo'lib ketganmiz. Bir kichkina davracha bo'lib qo'yamizdik. O'tirardik bir joylarga borib. Keyin mana shu video qilib, video qo'yishni boshladim. Video qo'yishni boshladim. Keyin ha. Video qo'yishni boshlagandan keyin o'zbek kontentga qiziqib qoldim. O'zbek kinolar, boshqa narsalar ko'rayman, o'zbek kontent qanaqa bo'lishini ko'rish uchun. Undan oldin Afoniyani ko'rganman, boshqa blogerlar, rus kontentlarni ko'rganman. O'zbek kontent birinchi bo'lib sizni ko'rdim. O'sha vaqt dengiz bo'yiga o'tirgandingiz. Yig'lab bitta bolachi o'lgandi. Tushunmadim. Endi tasavvur qilib ko'ring, men birinchi marta qanaqa ashishini bilgan. Qarab o'tirmanda, bu odam nima yig'labdi deyman. Keyin gaplaringizdan kanalingizga kirib ko'raman. Oldingi videolarni ko'rib chiqaman. Ikkin kanalingizdan o'sha videolarni ko'rib chiqaman, qaytib o'sha videorolikni ko'rgan vaqtim siz yig'lagan paytingiz qo'shilib men ham yig'laganman. O'shandan keyin to'ychi chiqdi, to'ychi voqeasi, keyin avtobus masalalari chiqib ketdi. Короче, men ham o'sha yerda o'zim bilib-bilmasdan kirib ketib qoldim. YouTube'ga. Jim turolmadingmi? Jim montajni qanday boshladingiz? Mana montaj bloger uchun eng qiyin narsa bu montajdi. Montajda o'sha vaqtdagi kanal yopilgan kanalimda montaj qilishni bilmasdim. O'sha kanal ikkinchi kanal. Bu uchinchi kanal. Uchinchi kanal. Agent 0049 qizdi. Endi show biznesdagilarni g'irga anam qilgan uchun siz bilasiz kim yopganini, show biznesdagilarni xig'moyachisi unutmaymiz. bu bas birinchi maskozimni yopilgandan keyin menga plus tarafi bo'ldi. Men montaj qilishga qiziqdim. Montajni o'rganish boshladim. Ну, Premiere Pro nima emas, конечно. U narsaga Photoshopga kirsam, hozir ham boshim aylanib ketadi. Photoshopga kirayotgan bo'lsam, qayta labirintga kirganda bo'lib qolaman. Telefonga rasm taqlayman, lekin kompyuterga masalan Vegasga montaj qilaman. Boshqa narsa qilaman. Shu shtobi sarg'i. Qani o'rganingiz montajni? YouTube'ga kirdim. Vegas Pro, короче, урок deb yozdim. Darsliklar chiqdi. O'tirib qara, o'tirdim. O'rganib ketdingiz. Seriozmi mana temalardami? Oila bormi yo'qmi? Oila yo'q. O'zingizkini. Yo'q. Niyat endi Xudo xolasa 28 ga kirsam, boshidan ism tanlaganimdan beri aytaman, shu to'chda plan. Nima deylar? Hayotda ko'rgan, chetdan kuzatgan odamlar bes plan yashaydigan odam deb buyuladi mana. Bes plan qayta xohlagan vaqt xohlagan ishni qiladigan. Lekin narsam deyli, mana hamma narsam rejalashtirilganda, men qilgan rejamni oldinroq bajarib qo'yadigan bo'lsam, qolgan vaqtimni o'zim uchun sarflayman. Men planlarimni bajarib qo'yamanda, qolgan vaqtimni o'zimni xohishim uchun sarflayman. 28 yoshga to'lgan vaqtim uylanaman. 28 yoshga to'laman, o'sha vaqtda meni kelin bo'lib bo'lmi? Kelin bo'lar. Zaraniz tayyorlanasiz. Qayta plan bor edi, kimlar bilandir qanaqadir o'zingiz qavaslar, короче, o'sha bahor vaqti bo'ladi-ki, jida gullagan vaqtda salgina nima deylar, hissiyotga beriluvchanlik bo'ladi. O'sha vaqt bo'yib qo'ganda, ular ham tamom bo'lib ketdi, hozir короче, yuramiz bo'ydoqchilik yo'q hozir. Telefon nomeringizni yozib qo'yaman. O'zim aytib qo'yaman. Qarangda, mana masalan, YouTube'da har xil kontentdagi videolar bor, bilasizmi? Eng qiziqqaningiz qanaqa yoki qanaqangdir yangi kontent o'ylab topish kerakmi? Nima mana shu kontent haqida nima deya olasiz? Kontent haqida to'g'risi bitta narsa hozirgi vaqtda meni o'zimni qiynayotgan narsa, Xudo xolasa nasib bo'lsa, endi может быть uchinchi spam tashlashmasa yoki bu narsa spam tashlashmasa 100 000 ta bo'laman, lekin 100 000 ta obunachiga bir nima berishim kerakda man. Или men yo to'xtatishim kerak hozir. O'zimni o'ylashim bo'yicha yo blogerlikni to'xtatgan, umuman video chiqarmagan, 100 000 ta odam uji yig'ilibdi, meni o'ylashimcha ularga nimadir kontent chiqarib berishim kerak. Ularga chiqarib beradigan kontentim hozir meni qo'limda yo'q. Chunki mani qiladigan ishim o'zi 10 ming, 20 ming, bo'lsa 50 ming obunachisi bor kanallarning ishini qilyapman hozir. Umuman yetib bo'ldi. Jobdan ko'ngil to'ymayapti. Umuman to'lmagan. Umuman 0 darajada deb o'ylayman. Ну, men o'zim yoqtiradigan kontent bu Afoniyaning yo'nalishi, o'sha nervishlar qilib, asabiylashib, monitorlarni urib, klaviaturalarni ekranlar sol bu nima deylar? Ko'rayotgan odam qizishib ketadi-da. Men o'zim ko'rib o'tirganmanda spokoyno o'zi hayotda unchalik bor nervni ham asabi emasman. Spokoyno kuzatib o'tirganmanda ko'rayotgan odam nima his qiladi? O'ylab ko'rganman. Qoni qaynaydi. Qoni qaynagan odam oxirgacha shuni o'tiradi. Oxirgacha o'tirgandan keyin hech bo'lsa suyuk yozar kommentariyaga. Ну, qancha suyuk yozsa, o'shuncha kommentariyaga ko'p tushadi. Suyuk ko'ringlar bemalol.
Rekomendatsiya bu video tushadi. Endi mana shu yerda ko'pchilikka tushuntirsangiz, mana mana kimdir yosh blogerlar bu. So'kinish, uyoq-buyoq, qancha ko'p kommentariy olsa, shuncha video ko'tarilaveradi deydi. Mana shu spetsialni so'kasmi, spetsialni o'zi shunaqa tutasmi, chunki odamlar mana ko'proq kommentariy olsin deydi. Go'xida shunaqangi holat bo'ladi. Ko'pincha boshda obrazga bo'lganman, lekin oxirgi vaqtlar nimadandir ta'sirlanib ketib, nimadir deb qo'yganimni yoki nimadir qilib qo'yganimni bilmay qolaman. Realni masalan, so'z yetmay gapirib qo'yaman o'zimni o'zim. Bilmasdan qolib keyin o'tiraman, video o'chirsammi, o'chirmasammi, bu problema keltirmaydim boshimga. Gapirib qo'ydim, uje все gapirib qo'ydimki, ko'rib ko'ndim, ko'rib bo'ldi, uje foydasi yo'q deyman deb turyursin deyman. Bu narsa masalan, odam bora-bora shu narsaga qush qobiqqa kirib borar ekanda, mana shu qobiqqa o'zi ham ko'nikib qolar. Men shu qobiqqa ko'nikib qoldim. Lekin xudo xolasa harakat qilaman bundan keyin kontentni kitobi bo'l maksimal darajada o'zgartirishga i kachitvani normal ushlashga ushlasam ham ma'noli bir nima beradigan. Mana shuni ko'rib turib, hech bo'lmasa ishni olmasam yurak bir jiz etib bir xotirasiga nimadir keladigan. Mana shunaqangi narsa qilishni istagi bor hozir mana. Mana hamma narkoman deydi-ku. O'zi вообще-то tatib nima qilib ko'rgan shu. Bunaqa narsa umuman o'zi mumkin emas. Unaqa narsa menimcha probit qilsam, o'lib qolsam, men to'g'ri sigaret cho'kim, men sigaret cho'kish bu astmadan oldin kelgani uchun menga. Birinchi sigaret cho'k yurganman, ikkinchi o'shanaqa astma bo'lganman, palbom sigaret tashlamaganman. Shu uchun ham qayta men hayotda masalan narkotik yoki bir choy ichib cho'kib ko'rish, gashish, payt unaqa narsalar umuman iste'mol qilmayman. Lekin otini hammasini bilaman qaydandir. Qaydan bilasiz? Bir ikkita biznesmen o'rtoqlarim bor edi-da yoshligimda. Mana oxirgi marta ko'rdim Moskvaga 400 rubl pul bilan chiqib keldingiz. 300 ming so'm kelsam pulim bor edi. O'zbek so'mi? O'zbek so'mi. To'g'risi aytaman, qanday Rossiyaga kelib qoldim. Masjidga bordim juma kuni edi. Masjidga bordim, juma namozini o'qidik. Qarochi juma namozidan chiqdik, do'konga bordim. O'zbekistondagi do'konga bordim. Shundan keyin boraman, bitta kommentariy ko'ramanda. Tanish o'zimni bilgan odamni kommentariyiga menga so'kinib yozganda. U Jizzaxda turar. Ko'raman, yonib ketibdi, miyam chiqib ketibdi. Pulni olaman, kelsam aytib qo'ymanda. O'sha qo'limga ilgan pul o'sha bo'lib qoldi mana. Pul olib kelsam aytib qo'ymanda Jizzaxga suraveraman. Bizaga Qiziltepadan tumandan Jizzaxga borguncha Qiziltepada Navoiy taksiga o'tirasiz, Navoiyda Samarqand taksiga o'tirasiz, Samarqanddan keyin Jizzaxga ketasiz. Men Samarqandgacha bordim, taksiga ketyapman Jizzaxga. Короче, bitta mashin 85 da. Endi biz ham viloyatdagi 85, Navoiy 85, 85. Region. Qarasam, chotda tanish Nexia. Undan qarasam o'tib o'g'im ekan. Keyin qayra dedim. Men u ham ko'rib qoldim, qayra dedim. Ikkita mashin ketibdi yurib. Qayerga desam, Moskvaga dedi. Moskvaga dedi. Meni ham olib ket dedim. O't dedi. Ikkin yondagi aytdim, aka dedim, to'xtatavering dedim, shundan tushib qolay dedim. Shuni to'xtatdi, o'tirdim, ishtirish kelardim. Uyimdagilarga kelib, bu yerda bir 3-4 kun yurganimdan keyin telefon qildimda, uzr onajon, shunday bo'lib qoldi, Moskvaga keldim. Qanday u? Просто bu narsa men armiyaga borganman. Armiyaga ketgan vaqtim bir haftadan keyin bilganlar. Ну, O'zbekiston siz uydan bir ikki kun yo'q bo'lib qolsangiz ham hamma uchun bu normal narsa. Bu uje normal holat. Chu gapirib, so'kib, urib ham foydasi yo'q. Hozir ham uralni foydasi yo'q. U nima deylar? Xohish qanaqadir xohish bo'lsa men ishni qilib ketaveraman. Ay telefon qildim armiyada. Ona armiyaga men uje qorim yomayman-da o'qatuncha. Telefon qilaman. Armiyaga men ko'rishga kelmaysizlarmi desa. Aldamamani deydi. Armiyaga sen armiyaga nima qilasan deydi. O'zingni o'zing armiyaga bordingmi? Hech kim o'ylamaydi. Endi to'g'risini aytaman, yoshligimni erka to'y bilib ketdi bugun. Endi ota-onamni erka to'y bo'lganman. Короче, o'sha vaqt yoshligimda nima deydilar? Sharoitimiz salgina yaxshiroq bo'lgan, hammasi zo'r bo'lgan. O'sha vaqtlarda menni mana bunday qilib yurganmanda, qanaqadir shaxsiy sabablar bo'lganda men onam bilan qolib ketganman. Bu yog'iga keyin erka to'yligim baribir qo'zg'ab turadi-da doim. Moskvaga kelib nima ish qilganingiz birinchi? Moskvaga kelib birinchi 2 metr chuqurga lapatka bilan kapat qo'yganman. Pulimni olmaganman. Bir oy ishlaganman, qaradim, uje pul berish niyati yo'q. Zarplata bu dedi. Ishlar bo'ladi dedi, obyekt topshir bo'ladi dedi. Keyin ruschani bilmayman, ustidan so'ram. Nima pul beryaptim desam, ha, uch oy bo'lib ishlayapmiz, obyekt topshirsin beraman. Bo'lchun dedim. U yerdan ketib qolganman. Короче, qaysi qishloqlarga, Rossiyaning qaysi qishloqlariga borganman, u yerlarga ishlaganman, pulim to'lolmaganman. Oxiri vaqt aylanib, qana ishim yaxshi bo'lib ketgan. Ozarbayjon bola bor ekan. Mehdi ismi, hozir ham esimga. Qarasam, magazin bor edi, magazinning ichi do'koncha ochilganda.
do'koncha ochilgan. Men endi so'xam, o'z diplomimman bu, EXM operatorman. Kompyutermas deydim o'zi. Qarasam do'koncha turibdi, ko'r atkirim, kiruvchi shunday yozilgan. Qarasam aksessuar, kompyuter, telefon, zapchast narsalar deb yozilgan. Senga deyim, ishchi kerak emasmi deyim. U aytdi, kerak dedi, men ishchi emas deyim, menga master kerak deydi. Вот я мастерди. А телефон тақлаб ласам, бошқа нарса қилиб ласам деди. Ҳа, деб тақлаб биламан деди. Фақат эми русчани билмайман деди. У эни Азербайджон, у мани менга как ўзбекча деб гапирди. Бир-биримиз тилимизни буни тушунамизди. Менга деди, умуман хоҳласанг тил билмасанг, гапирмасанг ҳам айли деди. Менга шу тақлаб бериб билсанг бўл. У просто так нима қилди менга? Кетир келди-да, мана дўкон деди, мана нарса деди, калти берди деди, ўзи кетиворди. Ўтирман, Руслан келибди. Қийналиб савдо қилганман бу. Ну, ўша вақтларда энди o'sha vaqtlarda kuniga masalan 5000-6000 o'sha vaqtda 3200-3300 dollar kurs bo'lsa 5000-6000 pul kuniga pul ishlash boshlaganman. O'sha do'konchadan. Ha, o'sha do'konchadan. Chunki berda bilganman. Ishlagan pul nima qilgan? Men ro'zg'orimga kerakli pulni, masalan, onam singlimni turmushga bergandan keyin singlimni o'zim turmushga berganman. Singlimni turmushga bergandan keyin onamni menga kerakli nima xohlasalar qilib beraman. Qolganini o'zim xohlaganini ishlataman. Chunki men o'zimga kerakli narsalarni tayyorlab qo'yib bo'lganman-da. Hatto bu uylanib turib, bitta farzandlik bo'lguncha sharoitim taqlab qo'yib bo'lganman. Shu men nimadir qilishim shart emas. Moshin qanaqa bo'lgan? Moshin to'g'risi bilasiz, menimcha ko'rmay qolgansiz, 2008-yil 3-yanvar kuni avariya bo'ldim. Nu videosini ham qo'ygandim. O'shandan keyin hozir ham masalan moshinga o'tiradigan bo'lsam, oldinga o'tiradigan bo'lsam, 100 dan sal tezlashsa, uch vse, batareya bo'lib qolaman, o'zimni yo'qotib qo'yaman. To'g'ri? Avariya juda ham strashni bo'lgan. Mana kurti poворотga tikka urliniyaga o'tib ketib qolib, tormoz bosmasdan yetib urilgan. 3-yanvar yangidan keyin, yangi yil to'g'ri tushunasiz nima bo'lar? O'shanaqa. O'shandan beri moshinga hozircha qiziqishi yo'q. Hozir nima ishlayapsiz? Moskvada mana keldingiz, bir sumsiz. Qani dokument qildingiz, nima ish qilyapsiz o'zingiz? Moskvaga tanish bilishim juda ham ko'p. Masalan, akalarim bu, opalarim bu, mana shu video orqali rahmat aytaman. Borlarga shukr. Bir dinsiz bitta telefon bilan kelganman, hamma narsam chot qilib berishdi. Do'stlarim bu, o'rtoqlarim bu qilib berishdi, hammasi zakonni. Nu, xudoga shukr. Nima deylar? Inson nimandir kuchli xohlasa, o'sha uchun masalan, mana shu balandlik toqqa chiqmoqchisiz, to'g'ri, lekin tikka turibdi. Bunga chiqishni imkoni yo'q. Lekin o'shanga qarab turgandan ko'ra, hech bo'lmasa tirnog'ing qolasa ham borib osilib ko'rsa, bir nimaga erishi mumkin. Shu harakat qilib ko'rdim, men kelmasligi mumkin edi Rossiyaga. Pozitsiyam qaytib kelmasdi. O'zbekistonga o'sha magazinni ochib, ishlab, yurib, boshqa narsa qilib yurishim mumkin edi. Bu YouTube'dan uzoqlashib ham ketayotgandi. Mana shu kelmasa edim, YouTube'dan asta-sekin uzoqlashib, boshqa ishga kirib ketayotgandim o'sha. Masalan, o'sha yerda yana do'kon ochib, yana kompyuter. Endi baribir nima deydi, o'rgangan ko'ngil. Hozir ham masalan, xohlayman kompyuter ochishdi, taxlashdi, remont qilishdi. Bu qaytoq menga hobby qiziqishdi. Bu ishni qilsam men xursand bo'laman. Bitta kompyuter buzuq kompyuterda ochib taxlasam yoki kimdir kompyuter problemasi bilan ketirsa, men o'sha ishni qilsam menga katta interesni shular. Mazza qilaman. Hozir nima ishlayapsiz mana? Hozir g'ir bekorchiman. Kameram ko'tarib Moskva uyog'iga boraman. Kameram ko'tarib Moskva bu yo'lga boraman. Chaqirishmas sizdan o'z kelaverdim. Pul topish qanaqa bo'lyapti YouTube'da? Ish qilib, xudo shukr, yetarli. 2000 dollar oyiga topyapsizmi yo'qmi? Topgan vaqtda men bo'ldi 2000 dollargacha oylik olgan vaqtim bo'ldi. Hozir mana stabil necha pul oylik oladi? 1000. 1000 dollar. O'rtacha 1000. O'shandan uyga ham yuborasiz, o'ziga ham qoladi. Yo'q, reklamalar bo'y yana, mana avtobus, dokument, bunaqa narsalar bo'. Ularni ham narxini aytaveradim bo'lsa xol. Yo'q, aytaveraman, hozir necha pul misol bitta reklama kanalingizda necha pul turadi? 2000-2500 qo'ydim. 2000-2500. A bitta polnotsenniy video bo'lsa-chi kanalda? Uni 100 dollarga qildim. 100 dollar. Oxirgi marta oldim. Qaysi qanaqa videoni oldim? Qarachi, siz qilgansizki bir marta Peterda unaqa arflim yoshi ikkon narsa. Ha. Shunaqa narsa qildi. Sitivar market. Qani, davolimi odamlar? Yo'q. Ha? Hamma so'kdi. Yo'q, u so'r reklama zakaz qilgan odam. Yo'q, ne davolni bildi? Nimaga? Chunki odamlar ular xohlagan narsadan chiqarib berdim, ular nima deydi, uyna bergan, qo'ldan keyin montaj chotib qilib chiqarib berdi. Просто odamlar aytib qaribdi, bu mashinalar, короче, suyuk tashyapti, siz suyukmayodlar. Mazuk, короче, suyuk tashadilar-da ularni. Ну, мен у нәрсе жоп бермеймін кейін. Товар ұшаны ке. Мен реклама қылып бердім. Түсінерлі. Енді планлар, ниетлер, орзулар, шулар хақыда өзгіне гапырсыз. План фақат кино болыш. Қанағы кино. Мусафыр кинам нема бөлді? Мусафыр кинам
oxiri o'xshamay qoldi. Nima uchun o'xshamadi? Bola tarqab ketdimi? Ideya kelmay qoldimi? Ideya har doim bo'lgan, ideya u nima deylar? Mana bu odamda ideya bo'ladi, bu narsa qiziqish bor odamda ideya bo'ladi. Просто menga kerakli odamlarni o'sha kino vaqtiga menga kerak problemasi chiqib qoldi. Kimlagadir, kimlardir aldandi, kimlardir aldab ketdi. O'rtagi просто bu kino oxiriga yetmay qoldi. И bolani chaqirgan vaqtim kino bugun ishlashimiz kerak. Yo'q, men bora olmayman. Yo'ki, men bugun ishim bor. Yo'q, g'oz tumani. Demak, u proyekt tugadi. U proyekt tugadi, lekin shu rahmat, shu o'shancha shuncha joygacha turib bergan, masalan, Akmalga ham, Shahzodga ham, Dostonga ham, unsiga ham rahmat. Kim unisi? O'zi biladi. Yaxshi promotor olayotgan edi, serial. Uşa masalan 20 mingta podpisigim, 25 mingta podpisigim bor edi. 100 ming, 120 ming prosmotr olayotdi. Normal ketyapti. Tushunarli. Orzu serial olish. Faqat serial, chunki serialni bir marta hechmisi bir marta serial olgan odam tushundimki, bir marta serial olsangiz uni ichiga o'z kirib yashay ekaningizda, keyin serialingizni ichiga kirib yashaysiz. Ertaga mana shu ertaga masalan uylasimda erta Shahzodni o'ldiramanmi yoki bo'lmasa Akmalni o'ldiramanmi pichoqla o'ldiramanmi butilka bilan urib o'ldiraman seriozda mana как психически jinniga o'xshab qoladi odam mana ssenariy tuzib rejissyorlik qilgan odam какой-то bu o'sha kinoni hammasini obraziga kirib chiqish kerakda u chunki man o'sha kinoga rol o'ynamaganman man o'zim rol o'ynamaganman o'z rolingizni. Men o'zimni tabiqimga o'tirdim, lekin harakat qilganman, shunday maksimal harakat qilganman ulardan chiqortirib olish uchun. Sizni auditoriya qanday qabul qiladi? Seriyozmi yo'qmi? Auditoriya vaqt kelgan vaqtda jiddiy turib, siyosiy temaga o'tirib, короче, aqlini yo'qolib gapirsam, jiddiy qabul qiladilar. Agar prikol video qilsam, prikol nima deylar? Men eng bloger uchun eng xavfli narsa bo'ldi. Doimo jiddiy turib, jiddiy gapir. Chunki siz doim jiddiy turib jiddiy gapirayotgan bo'lsangiz, inson baribir bir umr mana shuni jiddiy turib bera olmaydi. Qachondir kulgisi keladi, qachondir hazilomuz video, ko'ngil ochar video chiqargisi keladi. Lekin ana shu videoni chiqargan vaqtda o'sha vaqt. Endi ko'tarilgandan keyin chiqargandan keyin uje pozdan bo'la xalq uni jiddiy lektsiyaga qabul qilgan. Uje unga yumor o'tmaydi keyin. Mana shu uchun men hammasini olib ketganman. Nima deylar, bachkanalikni ham qilganman. Qo'pol bo'lsam aytaman, izmalik ham qilganman, kerak bo'lsa seriozni turib, seriozlikni ham qilganman. Lekin shtobi hammasini harakat qilaman bir xil olib ketishga. Vaqt keladi, jiddiy video qilaman, vaqt keladi, boshqa video qilaman, shtobi mana buni olib ketaman. Xo'xlar, vaqt keladi, yordam tegib video qilaman. Endi o'z birinchi ana proyekt tashlab bergansiz. Unga yordamga rahmat. O'sha ham yaxshi bo'ladi. O'sha kanalimni ochib, bu kanal ochilgandan keyin o'sha rekomendatsiya tashlab berilgan. Именно o'sha video. Tushunarli. Emina, o'zlari. Mana qiziqqan odamni, qiziqqan bolalarga, odamlarga nima deb maslahat bergan bo'lasiz, aynan YouTube ga kirib kelmoqchi bo'lganlarga? YouTube ga bitta gapni ko'p aytaman, yana aytaman. YouTube ga pul ko'p. Faqat bitta narsa kerak. Качество, количество. Tema kerak. Eng yaxshisi bitta yangi tema, o'zbek YouTube ga yo'q tema olib kiringlar. Shu bitta atayti birinchi kimlar boshlagan? O'sha tema hali ham davom etyapti. Yeb yo'q. U boshlagan odamlar o'zi uyaladi o'z ответ yozishga. Ba'zida to'g'ri papar bo'lib qoladi, majbur bo'lib qoladi, yozadi. Lekin uje ezilib ketdi-da odam. Xatya bir kontent bitta kirgizinglar, kirgizib qo'yinglar. Novosti bor. Sizni olib kirgan temangiz yordam, u televideniyalarga ham chiqib ketdi uje yordam temasi. Ответ, kritika, tanqid, endi siyosat. Shu boshqa nima tema bor? A, bitta hozir ana vahimali tema boshlangan. Assalomu alaykum. Kim aytdim tushundingizlar? Ну, yangilik olib kirish kerak. Mana yangilik olib kiribdi. Ey, yoshirib turmayman, masalan, Dengiz TV temani yangiladi. Shuncha vaqt masalan, o'yin ketdi-ketdi-ketdi-da какой-то перевод tema keldi boshiga. Masalan, temani o'zgartirdi, o'zlari chiqib vahimali narsalarni gapirib, odamlar nima deydi, his tuyg'usini uyg'otayotgan, qo'rqadigan yoki bir-bir nima qiladigan narsa olib kirdi shu narsani. I ko'tarildi. Qancha tema, tema ko'p-ku, o'zingizdan ko'p aytasiz masalan, bitta tema olib kirib, bitta kali kachit va qilib turib chiqaraver. Hozir voki
normal tema qilib, normal tema qilib, 10 ta video qilsa 100 mingta bo'ladigan sharoitda. Yoki siz boshlagan yoki endi mana masalan o'sha qiynalgan bo'lsam, siz boshlagan vaqtda 2 daqiqa emas YouTube auditoriya yig'ish problema emas. Oson bo'ldi. 10 ta video bilan 100 ta prosmotrga chiqib ketsa bo'ladi. Yoki bittasini shunday sochini olib qo'yib ham chiqib ketsa bo'ladi. To'g'rimi? Mana borcha Islombekni ko'rsatib beroldim. Hozir nadej siz istesuna gapirdingiz, rolga kirmadingiz. Yo. Blogerlar shunaqa bo'ladi, roldami yo, hayotda shunaqa ham bilib bo'lmaydi. Agar gaplaringiz bo'lsa, bemalol No, bu podcast qilmaymiz. Do'stlar, qarashki, istovga kanal pasta bo'ladi. Kiringlar, obuna bo'lib qo'yinglar, nomimizdan salom aytib qo'yinglar. Sizga ham katta rahmat. Aka-jon, hurmat qilib mana qilganingiz uchun rahmat katta. Mayli. Sog' bo'linglar. Xayr. Soferda taksilik qilib yurgan yurtdoshlarimiz uchun qisqacha reklama. Siz o'zingizning taksoparkingizdan norozimisiz? Ortiqcha foizlar olishyaptimi? Demak, sizlarni o'zimni taksoparkimga taklif qilaman. Mana bu taksoparkimda do'stlar, ortiqcha foizlarsiz, to'g'rirog'i 5% ishlashingiz mumkin. Qiziqdinglarmi do'stlar? Ekranlardagi telefon raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Biz sizlarni Uber, Bolt, Get, Vizyot Yandex taksi agregatorlariga ulaymiz. Qo'shimcha ma'lumotlarni ekranlardagi raqamlarga telefon qilib, batafsil so'rashingiz mumkin.